Uch Qahramon atrofidan kvartirani narxida tayyor под ключ uchastka so'raganlar uchun mana shu variant bitta ko'ringlar. Narxi 120 ming dollar, hali kelishiladigan joyi bor. Manzilimiz Uch Qahramon postidan 3 kilometr o'tganimizda Guliston mahallasida joylashgan bo'ladi. Binoni maydoni 180 kvadrat metr atrofida, uchastkamiz 1,4 sotix maydonga joylashgan, lekin ko'cha taraflama ham ko'rishimiz mumkin. Katta парковочный joylari bor. Hovlimizga keladigan bo'lsak, burchada bitta санузел ham joylashgan bo'ladi. Hozir ichkaridan o'zim ko'rsatib beraman. Asosiy binoga kirib keladigan bo'lsak, kirishimiz bilan mana shunaqa uzun holni ko'ramiz. Xonalar ketma-ket joylashgan. O'ng qo'lda birinchi xonamizda zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. Ranglarga ham e'tibor beringlar, juda ham chiroyli ishlangan bo'ladi. Ikkinchi etaj zinamiz, podvalga keladigan bo'lsak, podvalimiz ham bitta chiroyli remontdan chiqarib qo'yilgan bo'ladi. Undan keyingi xonalarga keladigan bo'lsak, birinchi etaji o'zida кухня ni ko'rishimiz mumkin. Kattagina razmerda orqa hovlisi bor. Bu yoqda котельный xona ham joylashgan bo'ladi va birinchi etaji o'zida bitta umumiy санузел joylashgan. Ikkinchi etaj tushuntirib beradigan bo'lsam, bu yoqda to'rtta xona joylashgan bo'ladi. Ketma-ketligini ko'rishimiz mumkin. Bu birinchi yotoqxonamiz, yonida ikkinchisi bolalar yotoqxonasi, o'rtada bitta umumiy санузел joylashgan bo'ladi. Bu yoqda uchinchi yotoqxonamiz va yonida to'rtinchisi kattaroq razmerda. Bunaqa uchastkamizdan ikkita qurilgan, pastda egalari nomerini qoldiramiz. Uch Qahramon atrofidan kvartirani narxida tayyor под ключ uchastka so'raganlar uchun mana shu variant bitta ko'ringlar. Narxi 120 ming dollar, hali kelishiladigan joyi bor. Manzilimiz Uch Qahramon postidan 3 kilometr o'tganimizda Guliston mahallasida joylashgan bo'ladi. Binoni maydoni 180 kvadrat metr atrofida, uchastkamiz 1,4 sotix maydonga joylashgan, lekin ko'cha taraflama ham ko'rishimiz mumkin. Katta парковочный joylari bor. Hovlimizga keladigan bo'lsak, burchada bitta санузел ham joylashgan bo'ladi. Hozir ichkaridan o'zim ko'rsatib beraman. Asosiy binoga kirib keladigan bo'lsak, kirishimiz bilan mana shunaqa uzun holni ko'ramiz. Xonalar ketma-ket joylashgan. O'ng qo'lda birinchi xonamizda zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. Ranglarga ham e'tibor beringlar, juda ham chiroyli ishlangan bo'ladi. Ikkinchi etaj zinamiz, podvalga keladigan bo'lsak, podvalimiz ham bitta chiroyli remontdan chiqarib qo'yilgan bo'ladi. Undan keyingi xonalarga keladigan bo'lsak, birinchi etaji o'zida кухня ni ko'rishimiz mumkin. Kattagina razmerda orqa hovlisi bor. Bu yoqda котельный xona ham joylashgan bo'ladi va birinchi etaji o'zida bitta umumiy санузел joylashgan. Ikkinchi etaj tushuntirib beradigan bo'lsam, bu yoqda to'rtta xona joylashgan bo'ladi. Ketma-ketligini ko'rishimiz mumkin. Bu birinchi yotoqxonamiz, yonida ikkinchisi bolalar yotoqxonasi, o'rtada bitta umumiy санузел joylashgan bo'ladi. Bu yoqda uchinchi yotoqxonamiz va yonida to'rtinchisi kattaroq razmerda. Bunaqa uchastkamizdan ikkita qurilgan, pastda egalari nomerini qoldiramiz. Uch Qahramon atrofidan kvartirani narxida tayyor под ключ uchastka so'raganlar uchun mana shu variant.